Bitta yosh Vizit bola- bo'ldimi? Ha, vizit. Bo'pti, yaxshi, borib keling. Mayli, sog' bo'linglar, charchamang. O'zgarish qilamiz, xudo xohlasa. Alloh. Yangi O'zbekistonda mana shunday eshakda xizmat qilish hamshira uchun, men uchun juda og'irda. O'sha kezlarini eslaysizmi, shu shunday yurib keluvdingiz, biz kimligimizni tushuntirib, Albatta. siz bilan bo'lgan suhbatda Toshkentga olib borib ijtimoiy tarmoqqa joylashtirish ham oson bo'ldi deb o'ylaysizmi? Soha egalariga, hudud kattalariga bu biz siz bilan bo'lgan suhbat hammasiga ham yoqdi deb aytolmayman, hammasi ham olqishladi deb aytolmayman. Siz bilan Men qancha gap eshitdim, aka, siz nimasini so'raysiz? Men tumanimdan qancha uyat, sharmanda, siz eshakda juribsiz. Nimaga uyalaman? Mening o'zi juradigan yo'lim shu, qiladigan ishim. Men nohaq qilgan yo'q, shu texnikamda mening nima bilan boraman? Chop.